Men nafaqat shifokor, balki ona, ayol sifatida gapiryapman. Men ham o'z oilam, bolalarim bor. Men juda qo'rqyapman. Men hozir shifokor sifatida og'ir holatdagi kasallarga yordam ko'rsatyapman. Italiyada 23 mart holatiga 24 nafar shifokor vafot etdi. Bular mening hamkasblarim edi. Men Rossiyada o'qiganman. Italiyada 22 yillik ish tajribasiga egaman. Biz shifokor epidemiolog mutaxassisligi bo'yicha o'qiganmiz. Rossiyada epidemiolog shifokorlar bor va bu xizmat turi mavjud. Italiyada esa bunday soha yo'q. Biz buni qo'ldan boy berdik. Men hozir ko'p millionli aholiga murojaat qilmoqchiman. Uyda o'tiring. Bu oddiy ta'til emas. Bu urush. Agar siz ko'chaga chiqsangiz, bu virus sizni quroldan otilgan o'q singari nishonga oladi va siz bu virusni yuqtirib olasiz. Siz uyda o'tirishingiz kerak. Belgilangan oraliq masofani saqlashingiz kerak. Italiyada bu qoidalarga amal qilinmoqda. Lekin ancha kech keldi. Mana bu maska meni asrab qola olmaydi. Uyga kelaman. Uyda ham maska bilan o'tiraman. Chunki oilamni ham xavf xatarga qo'ymaslik, virus yuqtirmaslik uchun. Tasavvur qilib ko'ring. Bergom shahridan vafot etganlarning tobutlarini harbiy texnikalar bilan shahardan olis 300 km masofaga olib ketishyapti. Hattoki ularning krematoriyalarda kuydirishga ham, dafn etishga ham ulgurib bo'lmayapti. Hattoki qarindosh urug'lari, yaqinlari ham ularni qayerdaligini bilishmaydi. Vidolashuvning imkoni yo'q. Bu dahshat, bu qo'rqinchli. Men buni qanday avj olayotganligini o'ylab ko'rdim. Bu qanday paydo bo'ldi? Bu juda oddiy. Italiyada 1 yanvardan modalar haftaligi boshlandi. Arzonlashtirilgan narxlarda. Bunga albatta ruslar va ko'plab xitoyliklar kelishdi. Keyin 19 fevralda Milanda futbol o'yinlari bo'lib o'tdi. Unga ham Bergam shahridan ko'plab futbol ishqibozlari borishgan va uylariga ushbu virusni yuqtirib qaytishgan. Mana sizga birinchi xavfli nuqta Milanda va ikkinchi xavfli nuqta Bergamda. So'ngra 10 mart kuni Valensiyada javob o'yini bo'lib o'tdi. Mana sizga Ispaniya. Bu epidemiologiya qonuni. Shifokorlar maslahatiga amal qiling. Uyda o'tiring.